Hozir sizlar bilan SAT imtihonida tushgan eng qiyin masalalardan birini tez va oson ishlashni ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, bu masalada obyektning balandligini vaqtga bog'liqligi berilgan. Demak, biz qachonki launch from so'zi ishlatilsa, bu time 0 hisoblanadi. Demak, time teng 0 dan height 0 bo'lgan, ya'ni y koordinat 0 bo'lgan. Va qachonki 3.16 sekunddan keyin esa bu maksimum balandlikka chiqqan hisoblanadi. Xo'p, parabolani maksimum koordinatasi bu vertex hisoblanadi. Demak, biz equationni vertex formida yozishimiz kerak. Demak, parabolani vertex formida yozib olamiz. Endi bu yerda mana desmosga ham kiritishimiz mumkin. Kiritdik va bu yerda qizil uchburchakcha chiqaryapti desmos. Bu degani aniqladigani. Aniqlash uchun esa biz birinchi berilgan time teng 0 dagi height teng 0 dan foydalanamiz. Demak, funksiyamiz 0 time bo'lganda height 0 ga teng bo'lar ekan. Bo'ldi. Funksiyamiz butunlay aniqlandi va desmos chizib berdi uni. Ko'rganingizdek, mana parabola. Xo'p, endi masala shartida qachon 184/32 bo'ladi deb so'rayapti. What is a possible value? Demak, biz bittagina mumkin bo'lgan qiymatini kiritsak yetarli. Demak, y teng 184/32 kiritadigan bo'lsak, mana bu intersection pointlar bo'ladi. 2,4 va 4,8. Ikkalasidan qaysi birini kiritsangiz ham to'g'ri javob hisoblanadi. Yana qaysi masalalarni ko'rib chiqishimizni istaysiz? Izohlarda yozib qoldiring.